Kerak emas, Ha? jonim. Kerak emas, jonim, bu yerda. Kerak emasligi nima? Nimaga hozirni yozib berding? Yozganim yo'q. O'sha Sardor aka hal qilib. Ha, yozib netma, o'zi bir jon bo'lsin. Sardor aka hal qilsa, u temachi, bu yerda seni qanchalik tema qilsa, odam ko'tarilaverasan, nima ishing bor? O'zini ishini qilaversin. Bitta narsaga, ну, problem tomoni bor edi-da, bitta narsaga, o'shaning uchun. Nima tomonga problemasi bor edi? Endi bu yerda xalqqa ovoza qilmaylik, qiynalib qolganimni, jonim. Qiynalib Shartta qolib o'ynaymiz, давай, yuting, ey, bir azatla o'yin qilaylik. Men och qolganman 3 kundan beri, biladi. Bitta sosiskaga ham beraman deb o'tiribman. Tez bo'ling. Yo, sosiskang pulini berganga demoqchiman. Nimadir yeyishim kerak, qornim och qoldi. Qornim och qoldi. Yetib beringlar, odamlar. Haydarov aka, bitta-bitta gul berib sikvordingiz. Biror nima bering, onasini emsin. Bo'ladigan ish bo'lsin, bo'lmaydigan ish bo'lmasin. Давай, давай, давай. Jonim, nimaga siz ham qo'shilib aytmadingizmi, hoji aka? Meni sevgilimni unaqa qilma, seni zapal qilma deb aytmadingizmi? Nima, Sardor aka aytdi, siz aytmadingiz? Jalab birga podarkaga emchagingni tashlab beribsan-ku, bo'shali bo'ldingizmi? Qo'toq deb 500 dollarga tashlab bergan. Siz nima bilasiz? Mendan so'rasangiz bo'lak, hali xolam so'ramadingiz. Ko't ekansiz. Sizni men shu paytgacha ko't emas deb yuruvdim. Ko't ekansiz. Yo'q, nechi pulga ko'rsatding? Mendan intervyu olib yotmang, tushundingizmi? Ko'tingizni qising. Endi o'zi bittasini o'chirib turganda ikkinchisi chiqib o'tirmasin. Qara, 500 ga olgan bo'lsang, nimaga menga bir 200 dollarini bermading, jonim? Jonim, she'r bersangiz beraman deganman sizga ham. Bitta she'r menga o'zi qizlar o'chirib yotibdi-yu, jonim, meni bir sikib keting deb. Bo'ldi, o'shalar sikib turing hozircha. Pulingiz ko'paysa menga kelasiz, jonim. Uchta gul. Uchta gul. Jonim, menda pul ko'p, jonim. Men 6 yildan beri mana shu yerda Endi bildingizmi ko'tligini deydi. Rostdan ko't ekani endi bildim haqiqatdan. Meni mana bu yerda bir qandaydir nimamdir ko'tim ochilib qolsa yopmas ekan. Наоборот, ochishga harakat qilar ekan. Maryamniki ochilsin, Maryamniki ochilsin deb. Ay, mana. Ya bu onasini ko'tiga sikim gulni qaranglar, onasini sikimini guliga ham biladi. Ya olib tashlasini onangni sikima shu gulini ham biladi. Onangni ko'tiga siki biladi. Bu yerda hech qanaqa sir yashirib bo'lmaydi. Jonim, chiqdingizmi, уже butun dunyo tarqalasiz уже. Yotib qoldimi deyman, jonim? Bunaqa gaplar gapiryapsiz. Yo'q, просто aytyapman-da, jonim, yechinmang deyapman-da, jonim. Bo'ldi, yechinmayman, va'da beraman. Yechinsangiz ham katta-katta pullarga yechining, jonim. Hayotingiz o'rnasin, o'sha yechingan pulingizga. Endi kartaga tashlagandan keyin normalida 3x, 3x. 3x, 3x. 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 Bo'ldi, jonim. Qotib qoldingizmi? Instagramda nimasi Maryam? Bu effekt smeli aka, sikivordingiz-ku. Sikivordingiz-ku aka. Bu effekt, bu effekt. Qora effekt qo'yganman, tishimga ham o'tadi. Rangi mana shunaqa ko'rsatadi. Rangi